Men qara o'rtoq, men seni umuman tushunmadim. O'sha kuni gaplashgandik-ku, bu yerda nima qilyapsan? Mana shu odamlar bilan o'rlashmagan deganmidim? Nima qilib yuribsan buni yana orqasidan ergashib? Kirib o'tirishingni qaragin. Tushunolmayapman men seni, boru. Bu nimasi? Sardor, shuncha gapni kimga gapirdim men o'sha kuni? Ey. O'zingni bosib ol. Nega kirtagingni cho'zib, ovozingni ko'tarayapsan menga? Ha? Nima men seni ukaymanmi? Yo meni xo'jayinimmisan? Menga kelib olib o'dag'aylaysan. Sal ovozingni tushirib gapirgan. Sardor, tushunmadim men seni. Nima haqqim yo'q men senga bu gaplarni gapirishga, ha? Kimman men senga o'zi? O'rtog'ingman men seni? Tushunmayapsanmi nima bo'layotganini o'zing? Ey, juda ham yaxshi tushundim. Sen bu odamlar kimligini bilmaysan. Bu odamlar senga ertaga qanaqa muammo olib kelishini bilasanmi? Ertaga afsuslanib qolmagin deyapman, o'rto. Jonim achigandan gapiryapman men senga. Sen joning achigandan gapirmayapsan. Seni iching qora. A? Ko'ra olmayapsan. O'sha sen yomonlagan odaming. Ha. Bir kunda meni hamma qarzimni to'lab berdi. Bilasanmi shuni? Meni ko'chada hozir umuman qarzim yo'q. Itdan ham suyak qarzim yo'q. Sen bilan yurganimda 1-2 bo'ldimi? Yo'q. $100 qarzimni to'lashib yubordingmi? Oddiy telefonimni almashtira olmadim-ku. Mana qarzimdan qutulib hozir iPhone tutib yuribman. Kim yaxshi, kim yomonligini sendan yaxshi bilaman. Ajratib olaman. Sardor, men seni umuman tanimayapman. Nima? Qo'lingga 3-4 so'm tushib yurishing o'zgarib qolib, telefonni olib, puling ko'payib qoldi hozir endi. Esingdan chiqasib qo'ydingmi? Tanimay qoldingmi meni? Endi o'rtog'ingdan voz kechasanmi? A? Ey. Nima deb o'ylasang, o'ylayver. Buni hayot deb qo'yibdi. Hayot qonuni, eplagan yashaydi. Chidasang shu. Meni borim shu. Xolisang o'rtochilik qilma. To'rt tomoning qibla. Tushundingmi? Agar yana bir marta ko'rishib qolib, ro'para kelib qolsang, so'rashmasdan o'tib ketsang ham mayli. Lekin yana bir marta menga o'tag'aylab, ovozingni ko'tarib, nasihat qiladigan bo'lsang, men seni xafa qilaman. Menga nasihatgo'ylar kerak emas. Tushundingmi? Sog' bo'l. Assalomu alaykum ajon, yaxshimisiz? Alaykum assalom. Nimalar ko'ryapsiz? Kanallarni dodasi bor u. Shunga yangi narsalar kelgan ekan, shuni ko'rib o'tiribman. O'zingiz ishlaring yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Qizingiz qani? Ha, dugonalari bilan mastava ichib kelaylik deb bochkaga chiqib ketishdi, toqqa. Bochkada nima bor ekan? Qiz bola narsa. Ha, endi shu
Boramiz, kelamiz, dedi, xo'p dedi, ruxsat berdim. Oye, shuni oxirgi payt ko'p erkalatib yuboryapsiz. Video bu narsa tashadimi? Yo'q. Qatta yursa, ko'chada yursa, har qadamini videoga olib yurardi-yu. Video tashamadimi sizga hali? Yo'q, tashamabdi mana. Telefon qilib ko'ray, oyijon, rostdan ketdimi, kim bilan ketdi? Qani, yon atrofini ko'rsatsin, oldidagi odamlarni ko'rsatsin. To'g'ri aytasan. Hozir bo'lam. Alo. Ha, Durdona? Assalomu alaykum, oyijon. Va alaykum assalom. Hola, beshtaman. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha. Mastava ichyapsizlarmi? Ha, yaxshi. Hmm. Mana qizlar bilan ovqatlanib o'tiribmiz. Bu o'tirgan joylaringni rasmga olib, videoga olib, jo'natib yuborgan akang bilan ko'rmoqchimiz. Haligi. Telegramdan video vizit qilsin, akang aytayapti deng. Telegramdan zvonok qilar ekansan, video zvonok akang aytayapti. Ko'rib gaplashadiganni bosgin bolam. Bu yerda internet ishlamayapti, oychan. Bu yerda internet yo'q ekan. Berib turing, oychan. Ma. Ha, Durdona. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Darro urushmagin. Ha, yaxshi. Rahmat, yaxshi. Nimaga internet yo'q bo'ladi? Bochkada yo'q hamma internet. Voy, bilmadim, menda ishlamayapti. Qatidasan, xo'p. Shu, bochkani o'zida aytdim-ku aka. Nega menga ishamaysizlarmi? Yoningdagi dugonalaringni telefonidan bo'lsa ham, nima qilib bo'lsa ham, tasha video. Bo'ldi-da, aka, namuncha tergayurasiz? Yosh bolamasman-ku? Yosh bolasan biz uchun, tushundingmi? Aytganini qil. Hech meni shunaqa tinch qo'ymaysiz, aka. Ko'p gapirma. Bo'pti, internet ishlasa video yozib tashayman. Mana bu Luis menga bidillab telefonni qo'yib qo'yibdi. Sen ham cha urishib berasan-da. Endi ozib yozib bir chiqqanda burnidan buloq qilmagin bolam. Qayendi qarash kerak-ku, oyijon. Qiz bola narsa, tog'da nima qiladi? To'g'ri, to'g'ri. Bu gapingga qo'shilaman. Mayli, endi bir marta xo'p dedik. Boshqa jo'natmaymiz, xo'pmi? Menga qara, o'zingni ishlaring yaxshimi? Ha, bo'ladi. O'sha-o'sha. Ishlaringni rivojini bersin, bolam. Yo'g'iga o'zing yetib olarsan. Tush. Amaki, amaki. Ukingiz mashina urib ketdi. Qanaqa mashina urib ketadi? Bilaman mashina urib ketganini. Kim? Shahardan kelganlar. Ano siz o'rtoqlaringiz bor edi-yu. Hamma yo to'la o'rtog'im. Qanaqa mashina? Jeep qotdi. Jeep? Qanaqa jeep? Kim u? Taniysanmi? Qahramon aka. Qa? A? Shahardan kelgan qahramon. Men qara. Men qara. Bu gapni menga aytdi, boshqa kishiga aytmagan. Tushundingmi? Menga aytding, boshqa kimga aytmagan. Umuman esingdan chiqqan. Xo'p. Xo'pmi? Xo'p. Hech kimga ishonish demagan. Og'zingni ochmagin. O'zim to'g'rilayman. Bo'pti bolam. Bor, bor, bor. Boraqo bolam. Hech kimga ishonish demagan. Otini esingdan chiqar.
Kim? Ali? Assalomu alaykum, oyi. Va alaykum assalom. Meni kechiring, oyi. Iltimos. O'zim bolajonim. Kepsan-u. Boringa shukr. Kechirdim, bolam. Ali? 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 Tushgan-ku. Ali? Bolam sog'indim. Bechora. Nima qilayotgan ekan? Seni urgan qo'llarim sinsa bo'lmaydimi bolam? Meni kechir, sen sog'indim. Ana rahmat, qani iloho men. Allohim o'zingga shukr, bergan rizq o'zingga shukr, shunchalik yetkizganingga shukr. Alloh. Alloh aytdi. Sizlar o'tiraveringlar. Meni hisobotlarim bor. Oyi, meni ham ozgina ko'chada ishlarim bor edi. Shoshma, senda ishim bor. Nima ishingiz bor edi? Tinchlikmi? Ha, tinchlik. Amming bilan biz yana bir joyga sovchilikka boruvdik. Xo'p. Qiz menga ma'qul. Shuni ertaga sen ham bir ko'rib boqsang. Nima deysan? Yo'q, oyi, meni ertaga vaqtim yo'q. Voy. Bu nima degani? Ertaga bo'lmasa indinga vaqting bordir? Indinga ham vaqtim yo'q. Voy. Ha, undan keyin vaqting bo'lar? Bu hafta, bu oy umuman vaqtim bo'lmaydi, oyi. Chunki bilasiz, yangi ish boshlaganman. Xullas, maslahatim ovora bo'lib qiz qidirib yurmang. Agar uylanmoqchi bo'lsam, qizni o'zim topaman. O'shanda o'zingiz bemalol sovchilikka boraverasiz. O'zingizlarni qiynab, ammam bilan birga ovora bo'lib yurmanglar. Baribir sizlarga ko'rsatgan qizga uylanmayman. Mana siz aytgan qiz bilan uchrashuvga chiqdim-ku. Nima bo'ldi? Bekorga sarson bo'lib borib kelganim qoldi. Shuning uchun maslahatim, iltimos, o'zimga qo'yib beringlar. Men ketdim. Ha, ha, shoshma, Sardor. To'xta, to'xta gapimni eshit, menga qara, bolam Sardor. Yo, oyi, qo'ying. Voy, to'xta. Tavba, qanaqa bola-ya bu? Oh.
Abkam. Ochganim. Abkam. Dadam keldilar, ayi. Assalomu alaykum, dada. Va alaykum assalom. Ona qizim, o'zim yaxshi o'tiribsizmi? Va alaykum. Dada, siz yaxshi keldingizmi? Ha, rahmat. Charchab qolmadingizmi? Rahmat. Yaxshi o'tiribsizlarmi o'zingizlar? Rahmat, yaxshi. Ishlaringiz bitdimi? Bitdi, bitdi. Yaxshi ishim. Sen yaxshimisan, qizim? Ha, yaxshi. Voy, bular sizni rost sog'inib qolishdi. Har kuni so'raydi, qachon keladilar. Akin qani? Bo'riboyva chaqatdi. Pasta. Abdumajid? Ye? Assalomu alaykum, dadajon. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom, bo'riboyvachcha. Toychog'im, toychog'im o'zim, toychog'im. Yaxshi keldingizmi, dada? Menga nima olib keldingiz? Sog'indim demasdan, menga nima olib keldingiz deydi bular. Senga mana shuni olib keldim. Voy. Qolgan sovg'alar mashinada. Dadasi ko'pmasmi? Qizingizgacha? Sizlarga olib kelganlari mashinada, o'sha qizim. Ana. O'zingizlar olasizlar. Hammasini olib qo'yamiz. Biz sizni kelishingizga osh damladik. Voo. Kiyimingizni almashtirib chiqsangiz, men hozir oshni suzaman. Yuringlar, qani bolalar. O'zi meni sog'indinglarmi? Ha, toychoqlarim meni. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bardam bo'ling. Men tergov bo'limidan Husayinov qahhor bo'laman. Ukangizni avtohalokati bo'yicha birikta sizga beradigan savollarim bor. Shunga javob bersangiz. Hozir musibatimiz o'zimizga yetadi. Meni hol qo'ying. Iltimos, keyin gaplashamiz. Siz ahvolingizni tushuntiribman. Xudo sizga sabr bersin. Rahmat. Endi dastlabki 24 soatda jinoyat ishini ochish osonroq bo'ladi. Shuning uchun birikta savollarimga javob bersangiz yaxshi bo'ladi. Mana bu yerda qarang, birikta odamlarni aytish bo'yicha ukangizni noma'lum shaxs mashinasida urib, qochib ketgan. Bu, men qarang, odamlar og'ziga elitib bo'lmaydi. Hammasi tuhmat-u, hammasi tuhmat. Xabaringiz bor, necha yildan beri shu qishloqda rais bo'lib ishlayman. Hammani tanisam, hammani bilsam. Ha, bu ham bir yaqin tanishim. Bilmasdan turtib yuboribdi. Ha, endi u ham odamni uraman, mashinani urib ketaman deb chiqmaydi-ku uydan. Hammaga baravar odilona qarash kerak edi. Endi shunga bejara mana shu yerga o'zi olib keldi. Mana qochib ketgan joyi yo'q. O'zi qarashdi, dorilarni olib keldi. Xolahvol so'radi, yana nima qilsin? Endi nima qilaylu? Ukammi? Umri qisqa ekan. May qaray, sizdan bir iltimos. Mana shu qog'ozingizni shu ishi yirtib tashlang. Imijimida ishi yopib tashlang. O'z ajali bilan yozib qo'ying. Men
bu narsani hozir to'g'risi ko'tara olmayman. Ertaga u yoqqa chaqirib, bu yoqqa chaqirib, bilasiz-ku, hamma tanisi meni. El yurt orasida xizmatini qilib yurgan odam bo'lsam, hech kim sizga da'vo qilmaydi, xotirjam bo'lavering. O'zi da'vo qiladigan bitta men, bittagina akasi. Menman, men. Mendan boshqa hech qanaqa yaqini yo'q. Shuni yopdi-yopdi qo'yaring. Baraka topgur. Rais buva, men sizni tushundim. Hozir ahvolingiz yaxshi emas. Men yana 1-2 kundan keyin kelaman. Alloh sabr bersin. Omon bo'ling. Mayli. Omon bo'ling. Ye, Shohruh. Dilshod aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tuzumsan? Yaxshi. Hollaring yaxshimi? Ha, yaxshi. Charchimayapsan? Bo'ladi. Mashinalar baro bo'lsin. Ha, aka, rahmat. Azoru. Ovoldim yaqinda. Qachon olding? Ha, shu ko'p bo'lmadi. Ha, gap yo'q. Buyursin. Bu anu Kia K5 deganim shu? Ha. Xuddi o'zi deydi-yu. Ha, boylaniki-yu. Ha, xavas. Ustimasin ishlaring yaxshi chakla. Ha, yaxshi. Rahmat, siz bergan pul juda barakali pul ekanda. Ettingiz-u, barakali deb. Ishim yaxshi bo'lib ketdi aka. Yaxshi, ishing yaxshi bo'lgani yaxshi. Ha. Endi mana qim mashina olganingga qaraganda ko'z tegmasin, yaxshi. Nima bo'ldi? Ani dediski, kiyimlarni ishlab chiqaryapsanmi? Ha, o'shani qilyapmiz hozircha. Yaxshimi? Yo'lga qo'yib oldingmi? Yaxshi. Otini nima qo'ydingiz ishlab chiqarishi? Otini shu Hello Yamin deb qo'ydik-da. Hello Yamin? Ha. Hozircha Qozog'iston, Qirg'izistonlarga eksport qilyapmiz. Ha, bo'ladi, yaxshi. Shuni yaxshi. Ha, olib kelmadingmi jiyanlarga ham? Voy, esdan chiqdi-yu aka. Nima ishlar qildi? Lekin omonatni olib keldim. Omonat esdan chiqmadi aka. Muncha tez? Mana Dilshod aka. Kattakon rahmat. Juda pulingiz az qotdi. O'zi ishni boshladingmi? Ha, boshladim. Xudoga shukr. Ko'z tegmasin. Yaxshi. Sizga rahmat aka. Shu puliz orqali, siz orqali ishimiz yaxshi bo'lib ketdi. Berganimga hech qancha vaqt o'tganiyu, bir pasda hozir yana qaytarib olib kelib, yana teginda inamarka kabi ishlar. Ja, deyski kimda shunaqa pul ko'pmi? Ha? Ha, endi nasibaga yarasha bo'lyapti-da aka. Alloh beraman desa, berar ekan-da. Agarda bunaqa ishlab chiqarishda pul ko'pligini bilganimda, men bunaqa domlarni qurib o'tirmasdim, biz ham. Ha, deyski kim chiqarardik? Endi jassiz chalik masu, lekin bizga yaxshi. Yaxshi. Bu hozircha menga zarilmas. Agarda hali ishing bitmagan bo'lsa, o'zingda turursan. 1-2 oy ishlatib berarsan. Yo'q, hozircha yaxshi. Mabodo kerak bo'lib qolsa aytib boraman. Bo'ldi, bo'ldi. Mayli, omadingni bersin. Haligi endi men ham xijolatman, xuddi anu so'raganim yo'q, bilasan, o'zing berasan. Yo'q, rahmat aka. Bo'ldi, ishing bitgan bo'lsa bo'ldi. Hammasi joyida. Choy ichib ket. Rahmat Dilshod aka. Boshqasi. Mayli, arzim. Charchamay aka. Uydagilarga salom ayting. Detsi kiyim esingdan chiqmasin-a. Xo'p, xo'p. Shuta kampirlik qilib olib kelaverasan. Gap yo'q. Mayli. Yurur, yurur, ha. Olam, kirsam maylimi? Assalomu alaykum. Keling, keling, keling. Ha, va alaykum assalom. Yaxshimisan, bolam? Keling. Shu desang, qolganlar qani bolalar bor edi-ku, ko'rinmayapti. Tikuv mashina olishardi-ku. O'shalar qani? Ana kuni men tikuv mashinasini olib kelib o'tkazib ketuvdim. Esladim, xola, sizni. Ular meni sheriklarim. Nima xizmat edim? Ular hozir Toshkentga ketishgan, shaharga. O'rnalariga men qolganman. Agarda tikuv mashinasi olib kelgan bo'lsangiz, o'zim olib qolaveraman. Tashab ketasiz. Yo'q, yo'q, bolam. Bitta masala bilan keluvdim. Eshitimcha, hozir oladigan mashinalarni 5000 dan olayotgan ekansizlarmi? Shu gap rostmi? Ha, endi xo'jayinimiz sizlardan olgan mashinalarni 50 000 dan sotgandan keyin 5000 dan oladi-da. 50 000 dan?
Ha, 50 mingdan. Endi bular shunaqa xola. Pulni bosib yotibdi. Shunaqa. Mana. Hozir ularni hammasi Toshkentga jo'nab qolishgan. Mazza qilib, maishat qilib yurishibdi shaharda. Ammo men bechora mashta qolib ketdim. Nima mush? Mana shu tikuv mashinalarga men qorovul bo'lib qarab o'tirishim kerak ekan. Shu ham insofdanmi xola? Adolatdanmi? Tavba. Yomon alam qilar ekan. Odam o'zini ishini bitirib olgandan keyin kerak emas bo'lib qolar ekansan. Bular o'zi shunaqa xola. Odam ajrashadi. Hozir ularni puli bordi. Men kerak emasman hozir ularga. O'zing ham g'alati gapirar ekansan-da. Shuning uchun tashab ketishganda. Xola. Men g'alati gapirmayman. Haqiqatni gapiraman. Ha menga nima? Xo'p. O'zing bilasan o'zingni muammoingni. Men bir narsa so'rab keluvdim. Xullas, Surxondaryoda bir tanishimi tikuv mashinasi bor edi. Shuni olib kelib o'tkizmoqchi edim. Shuni olib kelsam, rostdan 5 mingdan olib qolishadimi? O'zi Surxondaryodagi tikuv mashinasini pulga olasizmi yoki tekinga olasizmi? Ha endi 2000 dollardan oluvdiray-u. O'shuna qilib maqtanib qo'yuvdim-da. Endi xola, u mashinani Surxondaryoga borib 2000 dan olib kelsangiz, u tikuv mashinani qanaqadir kamchiligi bo'lishi mumkin, buzuq joyi bo'lishi mumkin. Biz olmasak, keyin o'zingiz pulga kuyib qolasiz. Voy, hali olmasligi ham mumkinmi? Albatta. Ha endi sizlarga shuncha pul beradi-yu, nima, tekshirib olmaymizmi? Olish olmaslikka haqqimiz bor. Men boshqacha o'ylabman. Ha mayli. Xola, agar xohlasangiz, sizga men o'zim bitta yaxshilik qilaman. Nima yaxshilik? Agar faqat xohlasangiz, xo'p desangiz. Xo'p, ayta qol. Hozir. Hozir xola. Xola. Xolajon. Sizga to'g'risi, faqatgina sizga yaxshilik qilmoqchiman. Siz o'sha Surxondaryoga borib ovora bo'lib kelasizmi? Og'ir tikuv mashinasini u yoqdan bu yoqqacha olib kelasizmi? Sizga bir yaxshilik qilmoqchiman. Men sizga bitta tikuv mashinasini sotaman. Mendan olasiz. 3,5 mingga. Xo'jayinimiz kelgandan keyin aynan o'sha mashinani olib kelasiz. Biz 5 mingga sotib olamiz. Zo'r-ku? Rostdanmi? Hazillashmayapsanmi? Yo'q. Hazil yo'q. Faqat xola. Bu gap siz va meni o'rtamizda qolishi kerak. Tushundingizmi? Bu gapni men, siz va Xudo bilish kerak. Bo'ladimi? Bo'ldi, bo'ldi. Ertaga pulab kelaman. Bo'ldi. Unda ishingiz hal, xolajon. Bo'ldi. Men hozir sigirimni, buzog'imni sotaman, qarz olaman. Hajga, umraga yig'ib qo'ygan azgina pulim bor. Qo'shaman deb olib kelaman. Pullaringiz bor ekan. Ertaga kutaman. Bo'ldimi? Ketavering, ketavering xola, ketavering. Ertaga o'zing bo'lasan-a? Ha, ha, o'zim bo'laman xola. Bemalol ketavering. Hammayli. Xayr, yaxshi yetoling. Sog' bo'ling. Siz deb o'yinim ham qolib ketdi. Alo. Assalomu alaykum. Rajab va Dilafruz kerak edilar. Ha, va alaykum assalom, menman. Biz Olmazor tumani majburiy ijro byurosidan qo'ng'iroq qilyapmiz. Eshitaman. Sizni respublikadan chiqib ketishingizga taqiq qo'yildi. Shu bo'yicha sizni ogohlantirish uchun qo'ng'iroq qilyapmiz. Nima? Qanaqa taqiq? Esinglar joydami sizlarni? Iltimos, o'zingizni bosing. Meni ishim chet el bilan bo'lsa, qanaqa taqiq? Kim qo'yadi taqiqni? Taqiqni biz qo'ydik. Aliment masalasi bo'yicha. Eriz bilan farzand davosi bo'lganmidi? Berdim-ku bolani, yana nima xolayapti mendan?
Eriz sizni alimentga berdi. Endi siz bolangiz uchun erizga aliment to'laysiz. Shuning uchun sizni respublikadan chiqishingizga taqiq qo'yilgan. Agar eriz qarshi bo'lmasa, taqiqni olishimiz mumkin. Voy toba, qancha pul kerak unga? Pulini beraman. Aliment pulini to'layman qancha bo'lsa ham. Lekin meni ishimga xalaqit berishi noto'g'ri-yu. Men nima, chet elga chiqsam erimdan so'rab chiqishim kerak menda? Ajrashib ketgan bo'lsam, sizlar kim nima desa o'sha nog'orasiga o'ynayverasizlarmi? Biz hech kim nog'orasiga o'ynamayapmiz. Shunchaki sizni ogohlantirish uchun qo'ng'iroq qilyapmiz. Tushundingizmi? Sog' bo'ling. Juda qiziq ekan u bular. Shu yetmay turdi o'zi. Assalomu alaykum. Marhamat. Yaxshimisiz? Nima ko'ryaptingiz? Shu desangiz uzuk kerak edi. Necha yoshga bo'lsin? Xo'sh, menga ikkita kerak-da. Oyimlarga, bittasi ayolimga. Mana buni bir ko'ring. O'shanga eng oxirgi chiroyli modasini ko'rsatavering. Bu ayolingizga? Ayolimga. Oyimlarga ham ko'rsating, yana chiroylisidan. Mana juda chiroyli uzuk. Bu qayerniki? Bu uzuk italyaniki. Yaxshi. Yana nima variantimiz bor? Bunaqa variantlarimiz bor mana. Mana shuni ham ko'rsatib. Mana shu chiroyli ekan. Zo'r bo'lish kerak-da. Mana shu yaxshirog'imi? Mana shu yaxshisi, juda chiroyli. Bu yerda ham uzuklarimiz bor. Bularni ham ko'ringchi. Mana bunisi ham juda zo'r. Bo'lmasam birinchi ko'rganimiz. Mana shu ko'rganimiz yaxshi edi, yana bir ko'raychi. Juda chiroyli uzuk. Xo'sh. Mana shunisi yaxshi. Jonga tegdi-ku shu qizi. Qivuradimi telefon? Uff. Alo. Muzaffar aka. Assalomu alaykum Baxtiyorjon. Va alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Rahmat, o'zingiz qanaqasiz? Rahmat, rahmat. Qalay bo'lyapti tayyorgarliklar? Tayyorgarliklar hammasi zo'r, joyda. Syomkaga hamma narsa tayyor. Obyektlar, joylar mana, kostyumlar, kiyimlar hammasi. Aktyorlar guruhi, ijodiy guruh, grimyor. Ana operator aytganlarni ham olib berdingizmi hammasini? Xudo xohlasa, bugun ertaga beramiz. Ha, bo'ldi, bo'ldi, aka. O'shalarni xalqi beringlar, hamma nima aytgan bo'lsa o'shalarni olib beringlar. Pulini aytvorsanglar o'zim chiqarib yuboraman. Ha, Baxtiyorjon. Xavotir olmang, hammasi yaxshi, hal qilamiz. Keyinchaki, anu geroinga nima bo'ldi? Geroinga xalqi o'sha o'zingiz aytgan qiz. Ey aka. Shu qizichi iloji bo'lsa bir bahona qilib chopvoring. Iye. Syomkaga 3 kun qolganda almashtiramanmi? Yoqmayapti. To'g'risi ozgina shoshib qo'ydikmi deyapman-da. Yaxshilab o'ylab ko'rdim. Endi hech kim tanimagan odamni kinoga olib chiqsa, shuncha pulimiz bekorga ketmasin deyman-da. Taniqliroq bu kimni chaqirarmiz? Baxtiyor. Odam qiyin ahvolga solyapsiz-ku, men sizga necha marta gapirdim shuni. Quloq solmadingiz. Eshitmadingiz. Yo, to'g'ri, men aytdim. Lekin mana xatoimni oldindan to'g'irlab qo'yamanku. Hozir 3 kun qolganda men aktrisani qayerdan topaman? Kimlarga javob beribsiz? Hamma narsa tayyor. Ssenariyni ham yodlay olmayotgan ekan. Rolini ham yaxshi o'ynab bera olmayotgan ekan. Nima qilasiz uni? Undan ko'ra choping. Kelgan joydan choping. O'zingiz xohlagan chiroyli bir roliga mos qizni olib chiqinglar, aka. Bu bo'lmadi. To'g'ri o'ylabsiz-u, lekin juda kech o'ylabsiz.
Zafar aka, bilaman, sizning qo'lingizdan keladi. Siz professional odamsiz. Iltimos, shuni hal qiling. Iltimos. Endi professional deb hamma narsani yuklab qo'yavermaydi-ku odamga. Ha, men ham insonman-ku. Aka, endi amalling. Iltimos. Sizning qo'lingizdan keladi. Chofforing, umuman yo'q bo'lsa o'sha qiz. Iltimos. Xo'p, shuni o'zingizlar hal qilib olinglar, menga kelmasin o'sha qiz, xo'p? Xo'p. Amallab ketkizib yuboraman. Syomkani yana 3 kungacha o'tkazishimizga to'g'ri keladi. Chunki kasting qilish kerak. Gerayni topish kerak. Nima qilib bo'lsa ham hal qiling, men sizga ishonaman. Xo'p aka. Xo'p. Bir narsa deb to'g'ri tushuntirib yuboraman. Yaxshi aka. Shunday qiling. Faqat bu yog'iga siz aralashmang iltimos. Men o'zim xohlagan aktrisamni o'ynatay, xo'p? Maylimi? Bo'ldi, bo'ldi. Ano ko'chadan kelgan taxtalarni umuman aralashtirmaylik. Yaxshi aka. Siz nima desiz shu? San'at uchun sal ozgina bo'lsa ham joni kuyadigan, bir o'zini qiynab ishlatadigan bir aktrisa topaylik. Bo'ldi, bo'ldi, tushundim. Bo'pti aka. Xo'p. Xo'p. Senga kim qo'yibdi aktrisa bo'lishni, ey? Qo'y sen-chi. Uf. Asabni buzadi-da. Oyi. Nima qilyapsiz yana oshxonada? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi kelding, bolam. Osh guruchini tozalayapman. Kelinis qani tozalashga? Kir yugandi. O'shalarni dazmol qilyapti. Ha, tushunarli. Shu desangiz, yo'lda kelyatdim. Do'konga kiruvdim, bitta narsa juda chiroyli ko'rindi-da. Shuni siz ham qani bitta ko'ringchi. Nima bu, bolam? Ochib ko'ring, oyi. Voy. Buncha chiroyli. A bu qimmatbaho-ku, bolam. Kimniki? Kimniki bo'lardi? Sizniki. Sizga olib keldim uni. Bolam. Men buni qilan taqolmayman. Qarib qo'ygan bo'lsam, bunichi kelinga bera qolaman. Yo'q, buni oling. Sizga deb oldim, oyi. Kelinizga bor. Xavotir olmang. Voy. Nima deganingiz bu? Qayoqqa ham taqaman, qarib qoldim deb. Siz bundan ko'piga, bundan yaxshisiga arziysiz. Voy. Sizga deb oldim, oyi. Yo'q, yoqmadimi? Yo'q, yoqdi, yoqdi. Lekin qayoqqa ham taqardim, qimmatbaholiga. Oyi, siz bundan ham yaxshisiga arziysiz. Siz faqat shu meni ko'p-ko'p duo qilib tursangiz, siz duo qilgan sari meni ishlarim yaxshi bo'lyapti, ko'z tegmasin. O'shaning uchun duo qiling. Oy, bolam. Ilohim. Ilohim. Kasb-koringa baraka bersin. Ilohim, qo'shganing bilan qo'sha qar. Yaxshi farzandlar bersin, Alloh. Alloh akbar. Mayli, oya. Yaxshi o'tiring. Hozir chiqaman. Baraka top, bolam. Shunday qimmat baho narsaniya. Voy bola jonim. Rahmat bola, rahmat. Assalomu alaykum oya. Va alaykum assalom. Yaxshi kelding bola. Nima harakat? Ha, keyin hafta gapdoshlarim, dugonlarim bilan gapim bor edi. Shunga chaylanib aytib qo'yapman-da. Ha.
Yaxshi. Ovqatlansam qorning qanaqa? Yo'q, qornim to'q. Aytgancha. Oyi, bir esingizda bo'lsa o'zingizga aytgandim. Xo'sh. Agar sovchilikka yuraman desiz, manzilni o'zim beraman deb. Shunga sizga bitta manzil olib kelgandim. Shuni agar ertaga imkoni bo'lsa, hamma bilan borib kelinglar. Voy. Qana qiz bu? Kimmi qizi? Odobli. Yaxshi oilani, yaxshi qizi. O'zini bosib olgan, aqli shu joyida, ko'rinishi ham chiroyli. Xullas, menga ma'qul. Sizga ham ma'qul bo'ladi, xudo xolisa. Iloji bo'lsa, ertadan qolmasin oyi. Hamma bilan borib kelinglar. Xo'p, mayli. Bo'lmasa, men kirib dam olaman. Qornim to'q. Xo'p. Oy, alo. Ammasi assalomu alaykum, yaxshimisiz? Ha, rahmat, xudoga shukr. Ha, rahmat. O'zingiz tuzumisiz? Ha, Sardor yaxshi. Haligi jiyaningiz bir menga xush xabar, yangilik aytdi desam ham bo'ladi. Bir qizni manzilini berdi. Shu yoqqa sochlikka boring deb aytdi ammam bilan. Shunga ertaga borib kelishga vaqtingiz bormi ammasi? Ha, ko'kchida ekan. Ha? Aha. Xo'p. Sabina, yaxshimisan? Voy, assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Ha, va alaykum assalom. Qachon keldingiz? Ha, hozir keldim. Chini qo'y. Kiyimlaringizni taxlayotdim. Ha, dazmol qildim-da hozir. Oyim aytdilar hozir. Yaxshi keldingizmi? Charchamadingizmi? Yaxshi. Xullas yo'lda kelayotdim. Oyimga bitta narsa oldim. O, zo'r-ku. O'shanga senga ham qo'shib oldim-da. Qani? Nima bu? Ko'rchi? Mengami? Ha, senga, senga. Qo'shniga bo'lmaydi-yu. Voy. Buncha chiroyli brilliantmi? Voy, toshini qarang, yaltirlashini. Didizam bordi. Yarashdimi? Deb yashillar dunyoda qiynoqlari chiqar yo'lingdan shaytonga sotilgan ora ilonlari jayoni chiqar yo'lingdan umar o'yin deb yashillar dunyoda alamlari chiqar yo'lingdan dushmanga sotilgan ora ilonlari jayoni chiqar yo'lingdan zamon emas odamlar o'zgarib ketdi ular balki mana maqsadiga yetdi Harom emas, hammasi haromga ketdi Imon ham, insof ham unutilib ketdi Yo'limizda shaytonlar, vasvasa bu hayvonlar Topilmadi davolar, ko'payganda xatolar O'zingga begona, hayotga devona Ko'p oldin parvona, o'chgan bir afsona Hayot o'yin deb yashama dunyoda Qiynoqlari chiqar yo'lingdan Shaytonga sotilgan ora Ilonlari jayoni chiqar yo'lingdan Umar o'yin deb yashama dunyoda Alamlari chiqar yo'lingdan Dushmanga sotilgan ora Ilonlari chayoni chiqar yo'lingdan Nafs yo'lida qurbon bo'lma Vujudini zam pichoqda tilma Jahannamda bir umr bo'ldi qolma Dunyoga berilib azobda yonma Qumor qumor qiladi xor Dunyoni aylab ko'zingga tor Ayt o'zi ishongan kiming bor Hayotin parchala baylardi zor Qochib ketadi dunyoda do'sti yoridan To'yib ketgan hatto o'zi o'zi jonidan Kechib ketgan dunyodagi xato boridan Yori jonidan so'nggi qonidan Qochib ketadi dunyoda do'sti yoridan To'yib ketgan hatto o'zi o'zi jonidan Kechib ketgan dunyodagi xato boridan Yori jonidan so'nggi qonidan